2020-yil mart oyida koronavirus pandemiyasi sababli O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasida xalqaro avtobus qatnovi to'xtatilgan edi. Joriy yilning 12-apreldan esa ikki mamlakat o'rtasidagi xalqaro avtobus qatnovi yana tiklandi. Hamkasbimiz Shahribon Hojiyeva Toshkent avtovokzalida amalga oshirilayotgan qatnov jarayonlari bilan yaqindan tanishib, yo'lovchilarning fikrini o'rgandi. Bizga ma'lum qilinishicha Qozog'iston Respublikasiga xalqaro avtobuslar qatnovi uchun 9 reys ajratilgan. Ular haftaning har kunida uzluksiz ravishda harakatni amalga oshirishadi. Mana hozir Qozog'istonning Olmaota shahriga avtobus qatnovi harakatlanish arafasida turibdi. Keling, bu haqda mutaxassislarning o'zidan batafsil ma'lumot olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Harakat paytida yo'lovchilarning xavfsizligi qay darajada ta'minlangan? Ular necha soatda o'z manzillariga yetib borishadi? Demek harakat paytida bize de Toshkent merkezi avtovokzalda medik ko'rik o'tkaziladi haydovchilarga hamda reys oldi texnik ko'rikdan o'tkaziladi avtobuslar. Yo'lovchilarga har xil servislar yo'lga qo'yilgan bize de. Shinam avtobuslarimizda 14 soat atrofida Olmaota shahrida bo'ladi. Bitta yo'lovchiga chipta narxi 200 ming so'mni tashkil qiladi. Guvohi bo'layotganingizdek, Toshkent avtovokzali yo'lovchilar bilan gavjum. Qozog'iston Respublikasiga yo'l olgan yo'lovchilarning o'z manzillariga vaqtida yetib borishlarini ta'minlash maqsadida bu yerda barcha zarur choralar ko'rilgan. Yana bir ahamiyatga molik jihat, ya'ni Qozog'istonga qatnaydigan avtobuslarni bosqichma-bosqich yangilab borish, harakat tarkibiga zamonaviy avtobuslarni qo'shish maqsadida yotoqli o'rindiqlardan iborat İki qavatli avtobuslar ham Xitoy Xalq Respublikasidan yurtimizga keltirildi. Bilasizmi, bu avtobusimiz O'zbekistonda yangilik va yagona hisoblanadi. Qozog'iston Olmaotaga qatnash uchun 2 dona bu avtobusdan olib kirgan biz. Ko'rib turganingizdek, o'rindiqlar hammasi yotoqli, choyshablar bilan ta'minlangan. Choyshablar har reysimizda Olmaotaga boradi, almashtiriladi. Olmaotadan Toshkentga kelib yana almashtiriladi boshqasiga. Tozasi qo'yiladi. O'tiradigan o'rindiqdagi bilet narxi qancha bo'lsa, bu ham xuddi shunday. Olmaotaga 200 ming so'm. Bu yo'lovchilarimizga juda ham yoqdi. Biz shuning uchun bu avtobuslarimizdan yana 6 dona olib kelmoqchi biz. Faqat ozgina transport vazirligimiz ozgina ko'maklashsa bize tadbirkorlar xursand bo'lardik. Pandemiya munosabati bilan avtobuslar yurmay qo'ygan edi Toshkentdan Qozog'istonga. Mana hozir juda yaxshi qulayliklar bo'pti, qayta tiklanibdi. Avtobuslar to'xtab qolgan paytda manzilga yetib olguncha 3-4 ta transportga o'tirib boryapti. Mana endi hozir juda qulay bo'lib, bitta avtobusga o'tirib manzilimizga yetamiz. Ro'za tutganlar uchun ham 20% chegirmalari ham bor ekan. Mayli, shunga biz juda xursandmiz, minnatdormiz. Qayd etilishicha, Qozog'iston orqali Rossiya Federatsiyasi va Qirg'izistonga muntazam tranzit avtobus tashuvlarini tashkil etish yuzasidan hozirda muzokaralar olib borilmoqda. Bularning bari ham yurtlarimizning turli xil avaragarchiliklarini oldini olish, ular uchun arzon hamyonbop transport turini ko'paytirish maqsadida amalga oshirilmoqda. Shahribon Hojiyeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar.